Gilamga, gilamga. Tolka gilamga, tolka gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. Ha, to'y ertaga. Bugun ujin qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshimanda shunga tegsam bo'lar ekan. E, bo'li qolanaqa. To'yi ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha kim bu? Artistmi? Shohruxxon jinni. Ha kiyib kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Yaxshi kirsin. Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Oilalayim bolam. Anglar, to'ylarga жетқазсын. Maylimi, sizlarni ham anglar, anglar, tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Ha, Umuman shu kibri yerda yo'q. ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Iye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shu yerdan videoga olasanmi? Qara ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. E, sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibman-da. To'y qol. Bir qil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot Shohruxjon. Olayman, yot. Tak, Shohruxxonning yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham bermaysan ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Davay, kir, kir, kir. Manda karta edi. Karta bilan borib Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bo'y qol. Короче, men ketdim bu yerdan. E, to'yingga ham. Nima bo'lyapti? Shohruxxon, Men bir kunga to'yga kelganman. Bilaman Shohruxxon. Bizning maqsadimiz Eh, san bilan qo'ysin. ujin qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma Shohruxxon. Men ketdim. E. To'xta Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Молодец, молодец. To'xta, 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 hozir bir minut. Allo. O'lgan mol. 3 kun bo'pti, kolbasa qo'shsak bo'ladi. Amiz. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? E, nima o'chiraman? Nima o'chiraman? Baribir sen mani kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi manikini? Ha, kolbasa endi olman. O'zicha zvezda. Lekin meni target yo'q, meni videoga target yo'q, zo'r ketadi. Abdulla akamning kolbasalari zo'r dedi. Bo'ldi, ha, tualetniki qani boyagi video? U ham turibdi. Turibdimi?